Arzon tomorqa qidirib yurganlarga mana video shaxsan sizlar uchun. Faqat YouTube kanalimizda shu kommentariyaga plyus belgisini qoldiringlar. Sizlarga avtomatik личка laringga YouTube ссылка si boradi. Kirib ko'ringlar, olib chiqilganman. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Shu joyimiz 6 sotiqqa yaqin joyimiz. Ikkita podstansiya, свет, gazidan umuman muammosi yo'q, drenaj ham bir qadam. Mana joy, uy qilaman deganlarga. Shunisi bilan sizga o'tib ketadi. Mana shu yerdan bitta devorni qilsangiz, hamma yog'i o'ralgan bo'ladi. Mana beton bilan даже mustahkam qilib qo'yishgan. Ulgurib qolinglar, zo'r joy. YouTube kanaliga o'tib hammasini ko'rishlaring mumkin. Даже olaman deganlarga именно shu joyda asfalt ham quyilgan. Mana asfalt tayyor, yangi asfalti bor. Manzili ham zo'rda. Qaranglar, 26-maktab Ulyanov. Mana bu tomonda ham mahalla, bu tomonda ham mahalla, именно shu joy. Угловой. Сразу bu tomonda ham mahalla. Taniganlar bo'lsa, kommentariya qoldirish esdan chiqmasin. Ana endi orqamdagi hovlini narxiga kelsak, 15 500 dollar deb qo'ydim, talashib, yana tushadigan joy bor. Shunaqa hovli qidirib, joy qidirib yurganlarga tashlab qo'yinglar. Bunaqa joyda qo'ldan boy bermaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qolinglar.